Assalomu alaykum. Bugun 26 aprel. A, Bir hafta bo'pti oxirgi analizimizga. Aprel boshida kanalda BTC bo'yicha tahlil berilgan edi. Eslatib o'taman, mart oyi va fevral oyiga maksimumlar yangilanishiga orientir qilgan edim. Ya'ni $80,000 maksimum. Va teoriyada biz fevral oyiga maksimumni yangilab bo'ldik. Ko'rayotganinglarda mana bu 1 fevralga a, ekran yaxshi ko'rinyaptimi? Muammo yo'qmi? Ya'ni 68,5 ming dollardan beri 1 apreldan beri Bitcoin narxi $80,000 ga o'sganini o'zinglar ham juda ham yaxshi ko'rib turibsizlar. Va umumiy o'sish 15% tashkil etdi. Hozir BTC narxi tahlil qilishlik uchun avvalambor demak haftalik time frame ga qarashligimiz kerak. Doimgidek bu demak mana bunday holatda turibdi. Bu yaxshi holat emas. Ya'ni mana bu soyadan keyingi sham mana shu soyani pastida yopilishi bu yaxshi signal emas. Men buni oxirgi marta mana bu joyda ham ko'rsatgan edim. Ya'ni mana bu soyani pastida yopilgan holatda biz yana mana shu joyda ko'ryapmiz. Juda ham yaqin bo'lganligi uchun to'g'ri, ya'ni u darajada biz tushishni ko'rmasligimiz mumkin. Hozir biz hammasini ko'rsatib o'taman, ya'ni qayergacha bu analiz ishlaydi, ishlamaydi. Xo'p, agar BTC narxi mana bu zonadan o'tadigan bo'lsa, yuqoriga, ya'ni $80,000, $83,500. Mana bunday grafikni ko'rsangiz, mana bunday holatni ko'radigan bo'lsak, men albatta update beraman va biz o'suvchi strukturaga o'tganimizni bildiradi va keyingi hedefler $100,000 va $100,000 tepasi bo'ladi. Ya'ni men bu imkoniyatda qo'ldan boy bermayman inshaalloh. Ya'ni shu yerda bozorda birga ishlayapmiz, savdo qilyapmiz. Jamoada ham aktivligimni ko'rishinglar mumkin. Qo'ldan kelganicha yangi tokenlarda researchlar o'tkazib bormoqdaman. Lekin meni o'zim analizim, ya'ni fevral va mart oyiga maksimum hamda oxirgi kunlarda Google ham bu xabarni chiqarganida BTC tarmog'ini kvant hujumi orqali buzib kirib, bitta BTC mukofot olgan tadqiqotchi deb 24-aprelda demak Project 11 chiqargan Project 11 xabar chiqarganida unga ko'ra demak Giancarlo Lelli degan o'sha tadqiqotchi 15 bitli SSK da tiklab bitta BTC mukofot oldi. Tushunmaganlar uchun Bitcoin'da aytaylik tarmoq 100%li yoki bir korobka deb qabul qilsak, ana shu korobkani ma'lum bir qismi namlab qolgani. Ana shuni tushunishimiz mumkin. Ya'ni BTCning 100% dan ataga 1% haq emas, ya'ni kvant hujumi orqali buzib kirilishi mumkin degani. Faqat to'liq ma'lum bir BTClarda o'g'irlashlik uchun 50% ham emas, 100%ni buzib kirish kerak. Lekin mana bu joyda bu 1%, bu atiga eksperiment, ya'ni kvant xavfsizligi, kvant hujumlari qayergacha borishi mumkin va BTC qanday qilib post kvantum konsensusga o'tish kerakligini o'rganishlik uchun demak mana shu eksperiment o'tkazildi. 15 bitli key deyapti. BTCniki 256 bitli. Hattoki ehtimoli, ya'ni kvant kompyuterlar orqali bugun BTC tarmog'ini
buzib kirish ehtimoli 1% dan ham past degan. Bu oddiy clickbait yangilik. Demak, mana buni biz ya'ni shu matn ustiga bossangiz manbasi ko'rsatilgan. O'tgan haftada Google ham ana shunday xabarni tarqatganida ko'rayotganimizdek bu am, ya'ni haligacha bir ehtimoli yuqori bo'lgan bir anaqa emas, fakt emas. Hop. Lekin ushbu yangiliklar o'sha retail investorlarda kriptovalyuta bozoriga sarmoya kiritishdan am, ehtiyot ehtiyotkorlikka chaqiruvchi bir sarlavhalar hisoblanadi. Shuning uchun a, albatta, ya'ni bu eksperiment bo'lib va bu tadqiqot uchun uyushtirilgan bo'lsa-da, Bitcoin narxida yaqin orada ajiotaj ko'rmaymiz. Ya'ni yuqori bir talablar ko'rmaymiz. Buni yana efir davomida muhokama qilamiz, lekin mana bu joyda BTC ning narxi shundan kelib chiqib, demak biz ko'ryapmiz, ya'ni e'tibor beringlar. Men ham fundamental tomondan, ham grafik tomondan ko'rsatib o'tmoqdaman. Mana bu joyga e'tibor bergan bo'lsalar, ya'ni trader sifatida bozorga qaraydigan bo'lsak, analiz qiladigan bo'lsak, Bitcoin narxi 17-aprelda maksimumini yangilagan, 22-aprel kuni. Lekin biz Ethereumda olib qaraydigan bo'lsak, mana bu joyda 17-aprelga maksimum yangilanmagan. Bu nimani ko'rsatmoqda? Bu SMT tasdiqlanayotganini ko'rsatmoqda. SMT agar yuqorida shakllangan bo'lsa, bu short analizga ishlab beradi. Agar u pastda, ya'ni ostida shakllangan bo'lsa, misol uchun oxirgi martda, ya'ni mana shu joylarda bo'lganida SMT yoki mana bu joyda SMT bo'lganida, ya'ni bu Bitcoin grafiki bilan birga ishlanadi. Bitcoin grafikida maksimum minimum yechilmagan, Ethereumda minimum yechilgan bo'lib, ya'ni longga ishlab bersa, biz buni teskarisini ko'rmoqdamiz va SMT eng kuchli bo'lgan formatsiyalardan biri. Ya'ni SMT ning statistika juda ham yuqori, effekti juda ham yuqori. SMT asosan qisqa muddatli spekulyatsiyalar qizib ketganini bildiradigan bir signal sifatida ishlaydi. Shundan kelib chiqib, yaqin orada kriptovalyuta bozorida keyingi oyda o'zi bir gap bor, mayda sot va bozordan ket yoki mayda sot bozordan qoch degan gap bor, maqol bor. Wall Streetda shunaqa maqoli bor. Fond bozori zaiflik holatida bo'lib va BTC F'da ham zaiflik bo'lib, demak pastroqqa tushish ehtimoli katta. Lekin ikkalasida ham oxirgi umid bor longga, bu $2200 saqlab qolsa va BTC narxi, Bitcoin narxi demak $71000 ya'ni mana bu zonadan reaksiya olib yuqoriga ketadigan bo'lsa, aytaylik, shu narxga keldida, mana bunday qilib turib tushdida, keyin mana bu narxga ko'tarildi. Bu kunlik time frame'da, men kunlik time frame'da qarayapman. Ana shunda bizda BTC ga bir long imkoniyatini bersa bo'ladi, bir shans bersa bo'ladi Bitcoinga haqiqatdan o'sishiga. O'shanda ham ya'ni ehtimol to'liq ishonmaslik kerak, lekin baribir o'sishidan hayratlanmaslik kerak bo'ladi. Agar buni yorib tushib ketadigan bo'lsa, mana buni yorib, mana bunday holatda sekin-sekin tushadigan bo'lsa, unda bo'ldi. Unda potensial anchagina pastga qarab turadi. Va men analizim bu demak mana bu minimum yechilishi $62000 va $60000 minimumlar yechilishi. Ya'ni bu ana shular narxlar yechiladi. Hozircha men qattiq pastga tushib ketishini tahlil qilmayman, ya'ni shu range'da minimumlar yechilsa keyin tahlil beraman. O'tgan safar ham
Mana bu joyda tahlil berganimda minimumlar yechilishiga, mana bu minimumlar yechilishini aytgan edim. Keyin yo'q, mana shu joydamidi? Ha, keyin tushib ketganidan keyin, mana buni yopilganidan keyin e, jonli suhbat qilgan, efir qilgan edik. Ana shunda 11 aprelga minimum albatta yechilishi kerak, pastroqqa tushishi kerak. Endi bizda mana bu 66 ming dollar bo'lgan kutayotgan narximiz. Xullas, xronologiyani o'tkazadigan bo'lsak, kanalni o'zingiz ko'rib chiqing, Telegram kanalda analizlar kamida 60-70% ehtimol bilan ishlab bermoqda. Lekin sizlarda aktivligilar past. Usmon Jo'rayev aytishi bo'yicha, demak, sell in my go away da. Xuddi shuni aytmoqchiman. Xo'p, 10 minut, 15 minutlardan keyin demak, makro iqtisodlar bo'yicha suhbatimizni boshlaymiz Usmon Jo'rayev va Abdurahmon aka bilan. Keyin ushbu oyda har shanba kuni hukumat platformalaridan boshlab DeFi protokollari, kriptovalyutalarga juda ham katta kiberhujumlar uyushtirilmoqda. O'tgan haftani shanba kunlari kunlarida Drift protokol va undan bir hafta o'tib Kelp DAO hak qilindi va ularning qiymati $500 million baholanmoqda. Drift protokoldagi achinarli, Drift protokolga dasturchilar ishchi bo'lib kirishgan. Ya'ni u yerda ishonch dasturchilar orasida o'sha xakerlar bo'lgan. Shuning uchun Drift protokolda hodisasi unday bir yuqori bo'lmadi, shov-shuvli bo'lmadi, lekin Kelp DAO'niki juda ham shov-shuvli bo'ldi. Chunki xavfsizligi aynan bir hamyonga ulangani uchun hamma yomon ko'rdi. Lekin Kelp DAO chiqdida ayb bizda emas edi, ayb Layer 0da, Layer 0ni Most o'sha cross-chain platformasida amalga oshirildi. Ya'ni bizda emas ekan, biz Layer 0ga ulanganimiz bizning xatoyimiz bo'ldi dedi. Ana shunday qilib bu Kelp DAO'ni haq qilinishi hamma kriptovalyuta bozoriga tarqab ketdi. Virusga o'xshab. Keyin hech qaysi tomon o'zini aybini tan olmaganidan keyin investorlar Aave platformasi, ya'ni ikkalasidan biriga aloqasi bo'lmagan platformadan, DeFi protokollardan $10 milliard qiymatda kapitallarni olib chiqib ketishdi. Shundan keyin Arbitrum, demak, Arbitrum, Bybit va Mantle mana bu joyda ko'ryapmiz. Mana Bybit bilan Mantle $70 million qarz berishdi. DeFi United fondidan $30 million yordam yuborildi. Keyin Arbitrum ham 30 mingta ETHni muzlatib ularga yuborishmoqchi. Drift protokol haq qilinishida o'sha kompensatsiya to'lovlarini berishlik uchun Tether USDT $130 million qiymatda yordam berdi, USDT yubordi. Bu juda ham ajoyib bir anaqani ko'rsatyapti. Kriptovalyuta bozorida hozirgi har qanday muammolar markazlashmaganligi mana shu bilan bilinadi. Ya'ni qaysidir bir moliyaviy institut emas, markaziy bank emas, hamjamiyat birlashgan holatda, uyushgan holatda muammoni hal qilishmoqda. Ya'ni bitta loyihani o'zini qo'lidan kelmadi, hammasi yordam bermoqda. Va bu juda ham yuqori baholanishi kerak. Meni o'zimga juda ham yoqdi. Chunki oldin kripto platformalar haq qilinganida hech kimning ishi yo'q, hammasi bu uni muammosi, meni muammoim emas deb qo'yishardi. Ya'ni bu kriptovalyuta bozorini yaxshi tomonga o'tayotganidan dalolat qiladi. Lekin shunga qaramasdan ba'zi xabarlarga ko'ra bir necha banklar blockchain olamiga kirib kelishni kechiktirishi haqida o'ylashmoqda degan xabarlar chiqdi. Ya'ni bir necha banklar o'sha rejalarini kechiktirishmoqda. Bor yo'g'i biz narxlarda tez o'sishini bu yil ko'rmasligimiz mumkin. Chunki banklar xohlashmayapti, banklarga kafolat kerak. O'zlariga yarasha bir markaziy bank qutqaradigan bir fond bo'lishi kerak va hokazo. Lekin ya'ni bu o'zi blockchain bilan bankda tuzilishi ikki xil. Umuman bir-biriga qarama-qarshi. Blockchain bu markazlashmagan bo'ladi asosan.
DeFi. Banklar bu markaziy institutga tegishli bo'lgan moliyaviy tashkilotlar hisoblanadi. Solana esa, Solana ham asoschisi kriptovalyuta sohasini va nihoyat adminlar kalitlarisiz o'zgarmas softga o'tkazish g'oyasiga chaqirmoqda. Ya'ni ko'rayotganingizdek, hammasi o'zini qo'lidan kelganini, kimdir g'oya beryapti, kimdir qarz beryapti, kimdir yordam beryapti. Ana shunday qilib bu muammo sekin yutilib ketdi va kompensatsiya to'lovlari amalga oshirilmoqda. Ya'ni haq qilindimi, foydalanuvchi pulsiz qoldi degan narsa yo'q. Harakat bor. Birjalarda manipulyatsiyasi bo'yicha Sirian, RAF, M yoxud kriptoda manipulyatsiyalardan hamma charchadimi deb sarlavhada Zach XBT degan detektiv RAF tokeni narxi sun'iy ravishda o'stirilganidan barchani ogohlantirib, birjalarda bu muammoni hal qilishga chaqirdi. Lekin ko'rayotganimizdek, Bitget birjasida manipulyatsiyalar davom etaverdi, tranzaksiyalar kelaverdi. Buni o'zinglar bir xulosa qilsanglar bo'ladi. Biz keyingi mavzuga o'tamiz. Ethereum o'sishi emas, kengayishi muhim. Vitalik Buterin Gonkongda bo'lib o'tgan Web3 festival konferensiyasida shuni ma'lum qildi. Biz boshqa layer 1lar bilan, o'sha BNB va yana boshqa layer 1lar bilan raqobatlashish uchun tarmoqda komissiyalarni arzonlatish o'rniga biz kengayishni prioritetga qo'ydik dedi. Kengayish ramkasida Ethereum privatlashtiriladi, ya'ni privat tarmoqqa aylanadi. Asta-sekin ba'zi bir ya'ni tranzaksiya hammaga ko'rinmaydigan formatga asta-sekin o'tadi. Butunligicha emas. Ya'ni ma'lum bir funksionali yoki aytaylik ma'lum bir layer 2 da shuni imkoniyati ochiladi. Ayni vaqtda bu Aztec layer 2sida imkoniyati bor, lekin ular buni linear va ZK-Sync-dan ikkisidan birini tanlashmoqchi. Yana bir narsani qaytadan takrorlayapti. Bizga oddiy layer 2lar kerak emas. Bizga real talab bor mahsulotlar kerak. Shundan kelib chiqib, OP tokenidan, Arbitrum tokenidan va yana boshqa tokenlardan investorlar ehtiyot bo'lishadi. Lekin ular yaxshi token bo'lishiga qaramasdan, siz o'ylaysizda hamma bozor o'syapti, nimaga bu tokenlar o'smayapti? Chunki ana shu tokenlardan qo'rqishyapti. Vitalik Buterin aytayapti, bizga oddiy layer 2lar kerak emas. Ular oddiy layer 2 bo'lib qoldi, optimistic roll-upslar. Parazit sifatida ko'rinyapti. Shuning uchun balki o'sishi ham mumkin, lekin fundamental yaxshi bo'lishiga qaramasdan Vitalik Buterin o'zi ogohlantiryapti. Xo'p. Biz va nihoyat keyingi tokenga o'tishimiz ham mumkin. Bu link haqida. O'zi bugungi jonli suhbatimizni master-klass deb aytsak ham bo'lardi-ekan. Yaxshi ketyaptimi format? Yoqayotgan bo'lsa, chatga yozib qo'yinglar. Assalomu alaykum. Zo'r ketyapti aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Va alaykum assalom. Ovozim eshitilyaptimi, Abdurahmon aka? Sifati yaxshimi? Videoning sifati, ovoz sifati plus, minus Yaxshi. borib qo'yinglarchi chatga. Sizlarning ovozingiz zo'r kelyapti menga. Bo'ldi, davom etamiz. Xo'p, men o'zim analizlarimni ko'rsatmaslik uchun boshqa grafikda ochamiz. Linkda mana sentyabr oyidan beri tushayotgan ko'ryapmiz ekan. 1 2 3 4 5 6 7 oy tushibdi. Lekin sizlarga bitta zo'r xabari bor. Oxirigacha eshitinglar, oxirigacha ko'ringlar. Amazon Web Service Marketplace'ga Chainlink integratsiya qilindi. Nima maqsadda? Siz misol uchun Amazon Web Service'da biron narsa mahsul qilmoqchimisiz? Uni Chainlink oraqliga bog'lash imkoniyati ochildi. Narxlarni kuzatishdan tortib real ma'lumotlarning o'zgarishi.
o'zi Oracle'larda anaqasini ma'lumotini olmoqchi bo'lsangiz, YouTube kanalida e, Oracle'lar haqida video bor. Ko'rib chiqishingiz mumkin, ya'ni ularning vazifasini. Demak, Oracle'lar orasida Link asosiy o'yinchi sifatida qolmoqda. Pith va boshqalar esa kriptovalyuta kengayishini kutayotgandek. Pithga UMA yana boshqa Oracle'lar bor. Nimaga men bu narsaga e'tibor beryapman? Chunki ularda hozirgi holati yomon emas, lekin hozirgi bozorda yashab qolishi juda ham qiyin bo'lyapti. Pithda UMAni chunki to'lov joriy qilisha olmaydi. Ekotizimidagi odamlar qochib ketadi mijozlari. To'lov joriy qilmasdan davom etsa, token narxi ATL qilib oqib ketyapti. Ya'ni mana bu joyda dalil sifatida o'ncha ma'lumotlarga ko'ra Pith mijozlari 2026-yilda 69 taga qisqarib, ya'ni 69 ta deyarli. Endi 69 ta bu oddiylar emas, bu o'sha oralarida Amazonda o'zi bor, Microsoft bo'lishi kerak edi, yana boshqalari. Link esa 2,5 ming mijozlarga barqaror ravishda xizmat ko'rsatib kelmoqda. Va sizlar e'tibor berishinglar kerak bo'lgan mana kapital, pul soqqali joyi bu Link ETF'da dekabr oyidan beri eng yirik 6,360,000 dollar pul kirimi qayd etildi. Umuman olganda Link ETF tarixida pul chiqimi kuzatilmasdan umumiy boshqaruvidagi kapital 108 million dollarga yetdi. Ya'ni institutsionallar Bitwise va Grayscale tomonidan o'sha ishga tushirilgan Link ETF'larda dekabr oyidan beri dekabr oyi qachon? Dekabr oyi mana 15 dollardan beri sotib olib kelishyapti. 108 million dollar qiymatda sotib olishdi. 50% ga ularning chidamligi 50% chidab berishdi va hozir ya'ni o'tgan haftada eng katta qiymatda Link sotib olishdi. Bu bejizga emas, bu haqiqatdan misol Pithda yoki boshqa Oracle'larda qolgandan ko'ra Linkda bari olgan yaxshi, chunki Link bu yerda baribir asosiy o'yinchi sifatida turibdi. Yagona loyiha Oracle'lar orasida. O'zinglarda o'rta muddatli yoki uzoq muddatli investitsion aktivlar qatoriga qo'shib qo'ysalar bo'ladi. Albatta bu moliyaviy tavsiya emas. Agar qisqa muddatda imkoniyatlar bo'lsa, kanalga yoki merchga signal sifatida beriladi. Hozirgi holat ham yomon emas, lekin dam olish kunlaridan keyin manipulyatsiya ko'p bo'lganini ko'rganmiz, ya'ni tushib ketib, narxlar qattiq tebranadi. Shuning uchun o'zinglar shaxsiy analiz o'tkazsalar yaxshi. Keyingi yangilik Polygon loyihasini Pol tokeniga tegishli. Polymarket yangi blokcheyn izlamoqda. Polymarket yangi jamoasi asosiy muammoni, ya'ni Polymarket sekin ishlayotganligi, tez tranzaksiyalarda yuborish, qo'llab-quvvatlashda muammolar yuzaga kelgani uchun jamoasi Polygondan voz kechib, boshqa blokcheynga o'tishini ma'lum qildi. Sonic esa ya'ni S degan token bor-ku, ana shu mana bu token Polygon o'rniga mana bizni tanlaylar. Bizni tezligimiz yuqori, biz как раз okeanistlarga bizni blokcheynimiz zo'r dedi. Va men o'ylayman, anons bo'lganda bir pamp bo'lsa ham kerak balki. Shuni e'tiborga olinglar. Polygon olib o'tirmanglar, Polygon fundamental deb. Endi qolgan taqdirda ham ma'lum bir vazifalarni Polygonga joylashtirgani bilan Polygonda ishlash mexanizmi inflyatsion bo'lgani uchun juda ham ATL ko'p qiladi. Shuning uchun o'rta muddatga olsangiz afsuslanib qolishingiz mumkin. Qisqa muddatda o'sishi agar qaroringizni o'zgartirmaydigan bo'lsa, unda Polygonda umuman qora ro'yxatga kirgizib qo'ysangiz ham bo'ladi. Keyingi yangilik APT haqida.
Nima uchun? Chunki APT jamoasi fevral oyida bir yangilikda mm, bir so'rovni ovozga qo'ydi. Unga ko'ra judayam qattiq bir tokenomikasini radikal ravishda o'zgartirishini e, taklif qilgan edi. Steyking mukofoti 5%dan 2,5% qisqartirilishi, tranzaksiya komissiyalarini 10 barobarga oshirishi, lekin o'shanda ham ko'rayotganingizdek bu qimmat emas. Tarmoq komissiyalarining asosiy qismi APT yoqib yuborish uchun ishlatilishi va APT tokenomikasini deflyatsion e, mexanizmga o'tkazish taklif qilingan edi. Investorlar qo'llab-quvvatladi va bu yangilik shu joriy yilda уже kiritiladi. Ya'ni yangilanadi tokenomikasi va juda ham yaxshi. Chunki mana bu APT bu poligonga o'xshab yo boshqa tokenlarga o'xshab jicha o'sib turib keyin yana tushib ketadigan bir token sifatida emas, balki shu yerdan o'zini oxirgi bir nima deydi? Mana shu narx atrofidan tepaga qarab ketishiga bir fundamental asoslardan biri. Albatta bu tez bo'lmaydi, bu narxi tushib ketmaydi degani emas, lekin juda ham bir yaxshi chorasini ko'rishyapti. Token narxi tushib ketmasligi uchun, skam bo'lib ketmasligi uchun yoki doimiy tushishda bo'lmasligi uchun. Xo'p, oxirgi yangilikka keldik. Biz 5 minutlardan keyin boshlaymiz. Usmon aka bilan anaqamiz suhbatimizni. Bybit va Coinbase birlashmoqchi. Bitget IPO bozorini rivojlantirmoqchi. O'tgan haftalarda bu aprel oyida hamma birjalarda уже ko'rinishni boshladi. Elon Musk'da SpaceX kompaniyasi IPO'sini o'tkazdi, juda ham yuqori baholandi. 1,5 trillion dollardan qimmatroqqa baholandi. Va uni IPO'si, ya'ni aksiya fond bozoriga chiqishidan oldin, aksiyasi sotilishidan oldin sarmoya jalb qiladi IPO. Birjaga chiqishidan oldin. Ana shu IPO'ni kripto birjalar o'zlariga integratsiya qilishdi. Misol Binance Alpha'da ham sotib olishingiz mumkin edi, sarmoya kiritishingiz mumkin edi. Bitgetda ham IPO'siga sarmoya kiritishingiz mumkin edi. Lekin hammasida mexanizm, konsensus har xil. Ya'ni Binance Alpha'dagi IPO bilan Bitget IPO'ning farqisi bor. Bitget IPO'da bu xuddi SFD kontraktga o'xshaydi. Binance Alpha'dagi qanday bilmayman. Chunki Alpha o'zi Binance o'ziga emas, Alpha'siga kiritilgani uchun qiziqmadi. Xullas, bu bir tomondan yaxshi, bir tomondan yomon. Chunki bu tokenlashtirish, ya'ni RVA o'sha kirib kelganini ko'rsatmoqda. Yomon tomoni, kapitallar asosan aksiyalarda, tokenlashtirilgan aktivlarda o'ynaydi. Ana shu joylarda aylanib yuradi. Kriptovalyutalarda esa likvidlik shu bugungi kunda qanday qolayotgan bo'lsa, ana shunday holatda qolib ketishligi mumkin. Ya'ni kapital jalb qilish nima deydi, kriptovalyutaga bir преимуществоsi qolmaydi demoqchiman-da. Sak ularga qarshi, demak, tokenlashtirilgan aksiyalar va boshqa qimmatbaho qog'ozlarda taklif qilayotgan o'sha, ya'ni RVA, agar RVAni orqasida bond yoki aksiya yoki boshqasi turgan bo'lsa, ularga broker litsenziyasiga ega bo'lishiga chaqirdi. Ya'ni bu shartligini eslatib o'tdi. Bu biroz geografik yangiliklar, chunki Rossiyada kriptovalyutaga nisbatan cheklovlar juda ham qattiqlashib ketmoqda. Yoz faslida bir necha loyihalar, o'sha qonun loyihalari qabul qilinishi mumkin. Agar qabul qilinadigan bo'lsa, deyarli Rossiyada kriptovalyuta sotib olish va sotish juda ham qattiq nazoratda bo'ladi. Shuning uchun agar Rossiyadagi tanishinglar bo'lsa, kriptoga yaqinlashmagan yaxshi. O'zbekistonda kripto sotib olish, sotish osonroq Rossiyadan ko'ra. Endi bu soliqni olishlik uchun o'sha nazoratni kuchaytirishlik uchun qilinyapti. Aytgancha,
Aprel oyida Tron asoschisi Jastin Sun Qirg'izistonga tashrif buyurdi. Markaziy Osiyoga birinchi marta kelishi bo'lsa kerak. Demak, Qirg'izistonda KGST degan stablecoin Binance savdo qilinadi. Ana shu stablecoinda Tron tarmog'iga, Tron ekotizimiga va sun'iy intellekt bo'yicha bir necha loyihalar bir necha ya'ni amalga oshirishi mumkinligini ma'lum qildi, lekin aniq bir qadamlar aytilmadi. Bu Markaziy Osiyoga kriptovalyuta kirib kelishi haqida yangilik. Demak, yangiliklarni hammasini xulosa qilishimiz uchun oxirgi 30 kunda aktiv, ya'ni ishlayotgan qo'li o'sha ishlayotgan, dam olmayotgan dasturchilar bo'yicha blokcheyn loyihalar orasida biz Eshbardi, Link'da ICP va Ethereum borligini ko'ryapmiz. Buni ham e'tiborga olish kerak. Bu fundamental ko'rsatkichlardan biri. Eshbar qachon demak, yana qaysidir blokcheyn loyihada dasturchilar aktiv bo'lsa, top 5likka kirsa, demak, u blokcheynda yaqin orada ko'p yangiliklar bo'lishi mumkin. Va bu yerda Eshbarda kutgan yaxshi. Mana Eshbarni olinglar. Chunki hozir mana ko'pchilik yozyapti, qanday qilib tokenlarni saralasak bo'ladi. Mana tokenlar saralashlik uchun may, iyun oylariga, ya'ni joriy yilda ikkinchi choragi uchun savdo qilishingiz uchun mana shu tokenlar nafaqat 30 kunda, yuqorida aytilgan hamma tokenlarda salbiy yoki ijobiy ta'siri, yangiliklariga qarab, ma'lum bir ro'yxatga qarab savdo qilsangiz bo'ladi. Xo'p, ushbu oyda debdi. Aprel oyida Tether 6 milliard dollar yaqin yuzida bosib chiqardi. Bu juda ham yaxshi faktor. Bu bozorda katta bir qulash yoki katta kapital chiqib ketayotganini emas, balki kapital kirayotganini anglatadi. Faqat bu endi mart yo'q, aprel oyida kuzatilayotgan bo'lsa, agar may oyida ham ana shunday bir pul kirimini ko'rsak, bozorda uzoq muddatli o'sish tendensiyalari borligi, ma'lum bir signallar, ishoralar borligini bilishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, Circle esa birinchi chorada 2 milliard USD bosib chiqardi, aprel oyida bosib chiqarmadi deyarli. Demak, ushbu bugungi efirda eslangan kriptovalyutalarda tikerlardan, demak, Ethereum, mana shu hashtaglarni o'zlariga saqlab olishlari mumkin. Ba'zilari manipulyatsiya sifatida eslandi. RAV, misol Polygon ga nisbatan salbiy yangiliklar chiqayotgan bo'lsa, AV, Zero, ARB larga nisbatan Kernel, Eldo, mana shularga salbiy yangiliklar chiqqan bo'lsa, ZK, Linea ijobiy yangiliklar chiqdi va MNT va BGB tokenlari ham eslandi. Bu Bitget bilan Bybit birjalari tokenlari hisoblanadi. Biz jonli suhbat boshlashimiz mumkin. Efirda 2 qismga bo'lib olamiz.